Aqoid ilmining lug'aviy va istilohiy ma'nolari. Aqoid so'zi lug'atda ishonib bog'langan narsalar ma'nosini anglatadi. Bundan shunday xulosa kelib chiqadi. Aqli raso, balog'at yetgan har birta banda qalbini unga mustahkam bog'lashi lozim bo'lgan shar'iy e'tiqodiy hukmlar ko'zda tutilgan. Ya'ni aqli joyida balog'at yetgan musulmon qalbini nimalarga bog'lashligi kerak? Qalbi bilan nimalarga ishonishlik kerak? Nimaga e'tiqod qilishlik kerak? Shu narsani o'rgatadigan ilm aqoid ilmi deyiladi. Aqida ilmi deyiladi. Demak, shar'iy hukmlar ular ikkiga bo'linadi. Bu e'tiqodiy hukmlar, amaliy hukmlar. E'tiqodiy hukmlar deganda nima tushunamiz? Faqat ishonishimizga taalluqli bo'lgan shar'iy hukmlar. Allohning borligiga ishonishimiz kerak, ishonamiz. Jannat, do'zax, qiyomat, tarozi, hisob kitob. Biz bunga ishonishligimiz shart. Bu shar'iy hukm. Shuni qabul qilsak, demak, e'tiqodiy hukmda to'g'ri bo'ldik. Endi amaliy hukm nima desa, shu ishongan narsalaringizdan kelib chiqqan holatda shariat sizga qilishingiz kerak bo'lgan, sizga buyurilgan amallar. Namoz, roza, zakot, haj. Demak, e'tiqodiy hukmlar hamda amaliy hukmlar. Istilohda esa aqoid ilmiga shunday ta'rif berilgan. Dirosatul ahkamil i'tiqodiyya fi shariatil islamiyya. Nima u? Islom shariatidagi e'tiqodiy hukmlarni o'rganish aqoid deyiladi. Birodarlar, bu aqida ilmi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam davrida bo'lmagan. Demak, bid'at. Mazhaban bo'lmagan payg'ambarimiz davrida. Demak, bid'at. To'ppa-to'g'ri. Bid'at degani keyin paydo bo'lgan yangilik. Payg'ambarimiz davrida bo'lmagan kinasa bid'at, to'g'ri. Faqat bid'atni yaxshisi bor, yomoni bor. Shariat ramkasidan chiqmagan yangilikki, musulmonlarga foydasi bor. Bu yaxshi bid'at deyiladi. Mazhab ana shu yaxshi bid'atlardan. Mazhab kitob-u sunnatga asoslangan, kitob-u sunnat bergan ramkadan chiqmagan, balki mana shu kitob-u sunnatni tushunishimiz, o'rganishimiz uchun tuzilgan maktab. Chunki mazhab kerak emas degan ukalarimiz uja mazhab kerak emas demay qo'ydilar. U zo'r. 50% tuzaldilar uja. Endi aqidaga osilyapsizlar. Mana endi aqidani nimaligini ham o'rganaylik.